qarang ammo muvaffaqiyat yutuqlari albatta soyada qolmaydi ya'ni omad ham o'sib boradi shunday muvaffaqiyatlar bo'ladiki ular sezilmaydi mana misol uchun kimdir nimadir ish qiladi lekin uni hech kim sezmaydi shunday xodimlar borki ular o'zini zo'r kayfiyatda ko'rsatishadi hamma bilan chiqishib ketishadi xuddi bir ishni zo'r qilayotganday bo'lishadi lekin aksincha samarador xodimlar borki ular indamasdan o'tirishadi lekin ishini zo'r qilib qo'yishadi va ko'pincha ularni mehnatini hech kim sezmaydi ana shunday vaqtlarda siz kommunikatsion yo'llarni to'g'ri yo'naltira olsangiz hammasi o'z yo'liga tushib keta boshlaydi va bor mayda chuyda kamchiliklar mana shu xatolar bor xatolar yuzaga chiqib siz ularni tuzata boshlaysiz mana bu yerda diqqat qiling buni bir olim isbotlab bergan veber shanviing so'nggi tadqiqotlariga ko'rag yetmish foizi iqtisodiy vaziyat ular ishlayotgan kompaniyaga salbiy ta'sir ko'rsatishiga ishonishadi bu shuni anglatadiki hamma xodimlar ishonishadi ular krizis ularning biznesiga ki, ta'sir qilishiga ki, ishonishadi iş ha ular ishonishadi iş hali krizis ta'sir qilmagan lekin ular vahima qilishadi ichingizda kimda shunday bo'lgan voy krizis boshlanibdi endi nima qilamiz bo'lganmi shunday ular kelishadida hali hech nima bo'lgani yo'q savdo ketyapti ishlar bo'lyapti lekin ular krizis kelyapti deb kutishadi de. ular kelib shundoq gapirib yurishadi ham shuning uchun shunday qilish kerakki ularning miyasida bunday fikr umuman bo'lmasligi kerak hozir men sizlarga buni qanday uslub bilan qilish kerakligini aytaman respondentlaing ellik foizi o'z kompaniyalar rahbarlari iqtisodiy inqirozni kompaniyaga ta'sirini muhokama qilmaganliklarini va jamoatchilik oldida ovoz bermaganliklarini aytgan bo'lsa ularning 3 dan 1 qismi ushbu masalalarni hamkasblari bilan muhokama qilishini aytgan ya'ni hamkasblarning uchdan bir qismi ushbu masalalar o'zaro xodimlar orasida hal qilinishini aytgan kim tushundi qarang ellik to'rt foiz jamoa so'rovnomalardan shu ma'lum bo'ldiki ko'pgina holatlarda rahbarlar bizga krizis haqida ma'lumot bermas ekanlar u haqida umuman gapirmas ekanlar ular bizga bildirmaydilar keyin nima bo'ladi degan gapni aytmaydilar shuning uchun xavotir olishadi lekin uchdan bir qism xodimlar biz bu masalani o'zaro hal qilamiz deyishadi <laughs> kim meni tushundi <laughs> siz meni tushundingizmi endi o'ylab ko'ring ular o'zaro maslahatlashgandan keyin qanday xulosa bo'ladi bilasizmi bitta salbiy holat o'sha qandaydir bir kelajakka ishonchi yo'q odam butun bir jamoa fikrini buzadi